Әлеқалы туманы Сарабиоволов қорыларығында жолашкен 63-чі сонни қышлақ ойлави поликлиникасы заманави тарзы тамырленген барча шаротларге еге тарзда Сарабиоволов қорыларығыны ва қошқора Бархайот махаллаф қорыларығынларда истиқомат қылучы ахолиге тыбби хызмат көрсетмоқта. Йон атрофы обод, тоза, озуда поликлиникаға келген fuqarolar bu yerdagi shifokorlarning tibbiy xizmatidan minnatdor bo'lishadi. Chunki jami 40 nafardan ziyod tibbiyot xodimlari ishlaydigan ushbu tibbiyot maskanida bepul tarzdagi laboratoriya tekshiruvi, stomatologik va ginekologik kasalliklarni davolashda zamonaviy tibbiy uskunalardan foydalaniladi. Shuningdek, bu yerda ambulator va statsionar tarzda davolash ham yo'lga qo'yilgan. Bemorlar bu yerda ambulator va statsionar tarzda davolanish uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Shorinda aytib o'tish joizki, so'nggi yillarda yurtimizda tibbiy xizmat ko'rsatish tizimini to'liq qayta ko'rib chiqildi. Sog'liqni saqlashning birlamchi bo'g'inida, ayniqsa qishloq joylarda ana shunday tarzda jiddiy o'zgarishlar ro'y berdi. Bunda yaratilgan sharoit va imkoniyatlardan oqilona foydalanib, xalqimizning salomatligini asrash va tiklash biz uchun oliy sharafdir. Shuning uchun poliklinikamizdagi barcha xodimlarimiz bilan birga bu burchimizni astoydil bajarishga harakat qilmoqdamiz deydi umumiy amaliyot shifokori Valijon Qo'shnazarov. Bizni Ellikqal'a tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli nomer 63 oilaviy poliklinikamizda Sarabiyoval fuqarolar yig'inida joylashgan. Bunda 16145 ta aholiga xizmat ko'rsatiladi. Jami 2556 ta oilalar mavjud. Ishchi xodimlarimiz 46 ta ishchi xodimlarimiz faoliyat yuritadi. Ulardan 4 nafari umumiy amaliyot vrachlari va bitta 1 nafari stomatolog vrachimiz, laborat vrachlarimiz va patronaj hamshiralarimiz xizmat faoliyatini olib boradilar. Bizda aholiga ambulator sharoitida kerakli muolajalar, bemorlarga ambulator davolar qo'llaniladi. Bundan tashqari kunduzgi statsionarimiz ham mavjud. Kunduzgi statsionarda bemorning surunkali yoki o'tkir kasalliklarga davolar qo'llaniladi. Kerakli muolajalar umumiy amaliyot vrachlarimiz tomonidan buyuriladi va shu yerdan o'zimizga bemorlarga buyuriladigan dori vositalarimiz ham mavjud. Qishloq oilaviy poliklinikasida 21 nafar patronaj hamshiralar faoliyat yuritadi. Ular aholiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish bilan bir qatorda sog'lom turmush tarzini targ'ib qilib kelmoqda. Ular har kuni katta hamshira tomonidan ko'rsatilgan rejaga muvofiq o'zlari biriktirilgan xonadonlarga borib, aholining salomatligini asrashga hissa qo'shmoqda. Ularga maxsus patronaj sumkalari ham berilgan. Avgust oyida belgilangan rejaga muvofiq 1 yoshdan 5 yoshgacha bo'lgan bolalar immunitetini yaxshilash uchun Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan ajratilgan dori darmonlarni tarqatdik va keksalar salomatligini asrash oyligida ular uchun ajratilgan dori darmonlarni ham o'z egalariga topshirdik deydi ushbu qishloq oilaviy poliklinikasi katta hamshirasi Bibirobiya Sharipova. Bizning 63-chi oilaviy poliklinikamizda 46 nafar ishchi xodim ishlaydi. Undan 7 nafari Malakali shifokorlar, UOS umumiy amaliyot shifokorlaridan 3tasi xizmat qiladi. Shundan 21 ta patronaj xizmatimizda qizlarimiz bor. Umumiy amaliyot hamshiralarimiz bitta guruh bo'lib, bitta brigada bo'lib, bunda umumiy amaliyot shifokorimiz bitta umumiy amaliyot hamshiramiz, 2ta patronaj qizimiz va bitta doya berkitilgan, bitta brigadaga. Bunda bizning Sarabiy aholimiz 16145 aholiga 3 ofiga bo'lingan. Sarabiy ofiyi, Barhayot ofiyi, Qashqora ofiga bo'lingan. Shunga bo'lingan holda patronaj xizmati ko'rsatiladi. Patronaj xizmatida hozirgi oyda bu oy avgust oyi qariyalar va nuroniylarni oyi borib dori-darmon bilan ta'minlanadi. Prezidentimiz tomonidan berilgan 124 ta predmet dorini nuroniylarga vrach ko'rsatmasi asosida berib boriladi. Keyin kichkina bolalarimizga 1 yoshdan 5 yoshgacha bo'lgan bolalarga vitamin A preparati tarqatildi, supplementatsiya o'tkazildi. Bolalarni zreniyasini yaxshilash maqsadida, profilaktika maqsadida dori-darmonlar bilan ta'minlandi. O'zlari shaxsan qizlar borib, bog'chalarga, maktablarga borib, shu dori ichirish jarayonida qatnashib, o'zlari ichirib, hisobga olib kelishdi.
O'zi umuman olganda patronaj hamshiraning vazifasi nima? Patronaj hamshiraning vazifasi kasallikni erta oldini olish, xalqqa xizmat qilish, homilador ayollardan xabar olish, kichik yoshdagi, tug'ish yoshdagi ayollardan xabar olish. Shular patronaj xizmatiga kiradi. Dar haqiqat har qanday jamiyat taraqqiyotida uning kelajagini ta'minlaydigan yosh avlodning sog'lom va barkamol bo'lib voyaga yetishi hal qiluvchi o'rin tutadi. Shu bilan birgalikda keksa yoshdagi fuqarolar salomatligini saqlash ham jamiyatda madaniy va tarixiy qadriyatlarni asrashga xizmat qiladi. Bir so'z bilan aytganda esa zamon talablariga mos tarzda faoliyat olib borayotgan Ellikqal'a tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli Sarabiyovul fuqarolar yig'indagi 63 sonli qishloq Oilaviy poliklinikasi bugungi kunda aholining barcha qatlamlariga tibbiy xizmatni o'z vaqtida va to'g'ri tarzda ko'rsatmoqda. Bu esa albatta xalqimizning salomatligini o'z vaqtida asrashga xizmat qilmoqda.